Assalomu alaykum, Vodiy kanalining ashaddiy obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka uka do'sti birodarlar. Obunachilar, videolarimizni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rib, tanish bilish do'sti birodarlarga jo'natib qo'ying. Xudo xohlasa, sizlar sababli ular ham moli bo'lib qolishsin. Videoni o'tkazmay bitta like tirs etkizib bosib qo'yinglar, biz videolarimizni boshladik. Bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Toshloq mahallasidan yana o'sha arzonchi, оптом chi Rivojin akamda mini fermalardamiz. Rivojin akamga yangi qaynoqqina yerdan partiyalarimiz yetib keldi. Mana bunday buqani gibridida olaman degan akalarimizga sekin videoni jo'natib qo'yinglar. Xunojini olaman degan akalarimiz ham videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar. Xunojilarni ham zo'rlari kelibdi, akalar. Xudo xohlasa. Hop, ma'lumotlarni chiroyli qilib berish uchun Rivojin akamni o'zlariga yuzlanamiz. O'zlari chiroyli qilib beradilar aka. Assalomu alaykum. Tuzimsiz? Rahmat, yaxshimi? Rahmat. Mazangiz yaxshimi, aka? O'sha aka, bir to'rtta buqacha bor, uchta unajim bor, xudo xohlasa. Bo'ldi. Videolarni ko'rsatamiz. Yoqsa, xudo xohlasa, savdo qilib, Kelishtirib. barakasini beramiz, xudo xohlasa, aka. Joningiz omon bo'lsin. Obunachilar, xudo xohlasa, Rivojin akam meni haligi kanalimda yangilar, qo'ldan kelgancha qo'l haligi nima sabab поддержка qilib, qo'llab quvvatlab videoga bitta laykni bosib qo'yasizlar. Xo'p, Rivojin aka, qayerdan boshlaymiz, aka? Bir boshqatdan ketaveramiz, aka. Boshqatdan bo'lmasa, mana Hop. Akalar, mana bunday заводской to'qol, yaxshi buqachamiz bor mana. Kallabocchalarni ham ko'rinadi, to'rt burchak yaxshi narsa ekan. Oldi o'ngichlari, oyoq qo'llari, xudo xohlasa, mana bu mol uzunligini ham ko'ring. Joning omon bo'lgin. Poyezd lekin bor uzunligi ham mana. Orqa boshlari ham, xudo xohlasa, aka. Yaxshi, alhamdulillah, hamma. Ko'rsatdi. Korpuslarni ham ko'ring, orqa boshlarini ham. Mana buni ko'ring. Voy, joning sog' bo'lgin. Lekin haqiqatdan ham uzun mol ekan bu mol, uzunligini ko'ring. Xudo xohlasa, yaxshi. Yem pem yemagan. Yo'q, yem yemagan. Dalani moli endi, xudo xohlasa, endi buni yemga tashlasa bo'laveradi, aka. Narxi ham, xudo xohlasa, Yengil, aka. Variantda. Xo'p, bo'ylari necha, Rivojin aka? Biri 18 ga olish olsin, плюс минус da, uka. 1.18 плюс минус da. Ha. Bo'ldi. Narxichi, aka? Narxi ukaning hali 20 million aka, endi maqtab 20 million qo'ymanglar. 18 million 500 ming berishadi. Kami bor, uka. Chiroyli qilib yetkazib qilib berasiz, aka. Xudo xohlasa. Bo'ldi. Obunachilar, 18 million 500 ming so'mga, xudo xohlasa, chiroyli qilib bozorni qilib beradilar. Vodiy yuzdanman deb telefon qilinglar, скидка aksiyalari bo'ladi. Xudo xohlasa, Vodiy o'zida qo'llab quvvatlab turinglar, endi biz ham yangimiz, sekin kuchaytiraylik, xudo xohlasa. Bo'ldi, aka. Joningiz sog' bo'lsin. Obunachilar, molni lekin oldi ham o'ta katta ekan, qarang. Joningiz sog' bo'lsin. Endi munosib o'tamiz. Hop, akalar, bu yerda mana yemga tayyor. Ozgina ozgina berib, parvarish qilib yetilab turgani mana bu yerda. Yaxshi xunojimiz bor. Oyoq qo'llari uzun, orqa oyoqlarini ham, korpusini ham ko'ring. Akalar, molni kimdan olsangiz ham, Rivojdan ekan olasin, boshqadanmi? Molni mana bu yeri borini olavering, ko'ring. Molni suyagi yaxshi narsa ekanligi. Yelkasi, bellari, gavda. Bu ham почти bir xil shekilli, shu novvos bilan, Rivojdan aka. Novvosi bilan bo'yi bir xil, puli lekin hamma arzonroq. Pulida ancha farqi bor. Ha, puli ancha farqi bor. Hop, aka, uchalasini bir qo'yamizmi yo yakka yakka qo'yamiz? Uchalasini bir jerda ham qo'yaveramiz. Bo'ldi. Uchalasini bir ko'rsating. Uchalasini dali. Mollar uzunligi. Плюс минус qo'yamizda, shunday aqabaqasini o'rnataveramiz. Bo'ldi, mana kalla pochchalari, oyoq qo'llari, aka, mana. Molni ham uzunligini ko'ring, bu ham uzun segmenta. Joning sog' bo'lgan. Qulog'ini ham kattaligini ko'ring, shalpon qulog'i ekan quloqlari ham. Ay, joning omon bo'lgan. Hop, navbatdagisi, aka, shuni shoxi chicha o'sganrog'i. Lekin korpusi, gavda boshi, oyoq qo'llari hamma yog'i bir xil. Uzunligi ham даже. Ozgina shoxida farqi bor ekan. Shoxi ozgina endi voy, bunday. Mol endi shoxi bilan. Qolsa, endi bunday ko'rishib. Hop, narx navosi tushib qolsa, xudo xohlasa, ekran qarshisidagi nomerlarni qo'yib ketamiz. Telefonlashib, akamiz o'zlaridan savdosini chiroyli qilib bitiraverasizlar. Xo'p, Rivojin aka, uchalasini bir joyga, aka, nechi pul beradi? Uka, uchalasini oling. Bir joyda olsa 13 million so'mdan kami bor, uchalasini bir joyda olsa. 13 million so'mdan. Ha, плюс минус i ham yo'q. Tanlab olish o'zi 13 milliondan bir joyda olsin, kami bor, uka, uchalasini bir joyda. Bo'ldi. Obunachilar, 13 million so'mdan, xudo xohlasa, chiroyli qilib kamini qilib beradilar. Xohlaganlaring tanlab olasizlar. Hali 200 ming плюс, 500 ming плюс, unaqa gapsiz yo'q. Yoqqan. Istasangiz buni, xohlasangiz buni, xohlasangiz buni. 13 milliondan yoqqan tanlab oling. Mollarni bo'yi basta, hamma yo'g'i bir xil. Endi 1-2 santimetr aqa-baqa bo'lishi mumkin. 2 santimetr ya oshiqdir, ya kamdir. Mana, endi haligi nimasi oladi? Hayvon avvalo metrlab sotilmaydi. Endi buni. Hali onlayn tarzda oladigan musofirda yurgan akalarimiz bor Rossiyada. Jonlar sog' bo'lsin, Alloh taolo topgan tutganlarga baraka bersin. Qayerda bo'lsa ham sog' omon yursin. Xo'p, navbatdagilar yana buqacha. Buqa uchalasi, uka, bir joyda. Uchalasini bir joyga qo'yib Bitta beramiz. qilib, mana videoda hali ko'paytirmaydi. Ma'noli bo'lsa, Qisqa. uchalasini bir joyda qo'yamiz. Plyus minusi bo'lmaydi, uka. Tanlab olishaveradi, qaysi biri yotsa. Bo'ldi. Obunachilar, mana. Bir qator ko'rsatib. Kimga qaysi bir ma'qul tushsa, telefon qilaverasizlar. Akamni o'zlaridan chiroyli qilib yana bir qator ma'lumotlarni olib, mana orqa qo'shlarni yaxshilab ko'raveringlar. Oyoq qo'llari uzun. Rosa boqarman narsada mana. Mana bunisini ko'ring. O'ta polvon narsa ekan shunisi ham mana. Endi mana 15 kun, 20 kundan keyin o'zi maktab tugaydi. O'g'ilchaga bersangiz, ertalab kechqurun ariqni bo'yida 1 soat, 1 soat boqib tursa ham, kuziga katta buqa bo'lib qoladi, yemga tayyor bo'ladi. Mana aka. Hop, navbatdagi mana bunisini ko'ring. Joning omon bo'lsin. Mana shu ham korpuslari ham, uzunligi ham, oyoq qo'llari ham yaxshi narsa ekan. Ko'rdingmi? Hop, bularni bo'yi 1,10 olishaveradi, uka. 1,10 olishaveradi. Plyus minusi bor. Bo'ldi. 1,10 aka. Metrimiz yo'q, Minus. Metrlab o'lchanadigan. Bo'ldi. Obunachilar, 1,10ga olaverasizlar. Endi 1-2 santimetr aqa baqa. Bular aka xuddi o'shanday plyus minus. Hop, narxi nechi pul, aka? Bir joyga uchalasini. Narxi ham arzonroq, xudo xohlasa. Hali buni 16 qo'ysa ham bo'laveradi. 15,5 qo'ysa. 15 million so'mdan uchalasini kami bor vodiy bo'ylab. Bo'ldi. 15 million so'mdan, obunachilar, xudo xohlasa. Tanlab olish ham xuddi o'shandayda. Plyus minusi ichida, uka. U bittasiga tanlab olaman desa, 200 ming qo'shib berasiz. 15 milliondan tanlab olasan, uchalasini olaman desa, kami bor 15 million. Bo'ldi. Obunachilar, xudo xohlasa, mana chicha sho'xroq ekan. 15 million so'mdan yoqqan tanlab olaverasizlar. Xohlasangiz bunisini, xohlasangiz bunisini, xohlasangiz u uchinchisini. Xudo xohlasa, plyus minusi yo'q. Uchalasini bir joyga olganga, aka, chiroyli qilib o'tib berasiz-da. Ha, xudo xohlasa, ey, savdo bo'ladi. Haligi o'tib beraman deb endi 50 ming, 100 ming emas. Bo'lsa chiroyli qilib o'tib, xudo xohlasa rozi qilamiz. Joning sog' bo'lsin. A, yana bir narsani so'rab o'taylik, Rivojiddin aka. Xo'p. Aka, доставка si qayergacha tekin bo'ladi? Vodiy bo'ylab tekin. Hozir mana shu yerda yettitasi bo'lsa. Xo'p. Ag'i kelishilgan Kelishilgan holda. Ha. Xudo xohlasa 12 ta viloyatga bor, kelishilgan holda. Ha, xudo xohlasa 12 ta bilan yetkazaveramiz. Kelishilgan. Vodiy bo'ylabda shu narxlarda o'tib berganda kelishib jo'natamiz. Arg'amchi nuqtasi har doimgiday Bonus. Bonus. Bo'ldi. Obunachilar, xudo xohlasa, ekran qarshisidagi nomerlar sizlar uchun. Bemalol telefon qilaverasizlar 24 ga 7. Kechasimi, kunduzimi, yil 12 oy mol uzilmaydi. Bu videoni bir yildan keyin ko'rayotgan bo'lsangiz ham telefon qilavering, hijolat qilmasdan. Xo'p. Biz videolarimizga yakun yasaymiz. Vodiy yuzga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa, telefon qilib akamdan yana bir qator ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.